بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أوضح لنا معالم الصيام والقيام والصلاة والسلام على نبينا سيد الأنام وعلى آله وصحبه البررات الكرام أما بعد السلام عليكم hurmatli azizlar diyorimizga oylarning sultoni mehr shafqat ramzi bo'lgan fazilatli jihatidan boshqa oylardan ulug' bo'lgan Qur'oni Karim nozil bo'lgan Ramazon sharif tashrif buyurib turmoqda. Alloh taolo barchamizga ushbu oylarda chiroyli ibodatlarni qiladigan va o'zi rozi bo'ladigan bandalardan bo'lishligimizni Alloh nasib ro'za aylasin. Ro'zadorga ikkita xursandchilik bor. Birisi iftorlik vaqtida bo'lsa, ikkinchisi Alloh taologa ro'baro bo'lib ro'zan Ramazonda tutgan ro'zasi uchun mukofotni olayotgan vaqtdir. Ha azizlar, bu ulug' oyda bir naflga farzning darajasini savobini beradigan, bir farzga 70 farz va undan da ziyoda qilib beriladigan ulug' oylarda turibmiz. Albatta bu oylarda biz ezgulik ishlarini qilib qolishlikka shoshilishligimiz kerak. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Salasu da'watin la turaddu. Da'watul valid, da'watus sa'im va da'watul musafir. Ya'ni uch kishining duosi Alloh taoloning huzurida rad etilmaydi dedilar. Otaning farzandi qilgan duosi, ro'zadorning duosi va musofirning duosi dedilar. Ha azizlar, bugun biz ro'zadorlarning duosi ijobat bo'ladigan ulug' oylarda turibmiz. Duo qilaylikki azizlar, yurtimizdan ushbu balolarni Alloh taolo daf aylagan bo'lsin. Xalqimizni, elimizni Alloh taolo rizqini mo'li ko'li qilib bergan bo'lsin. Dehqonchiliklarimizga Alloh baraka bersin. Bizlar har kun ushbu duoda bardavom bo'lishligimiz kerak. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, ulug' sahobai kiromlar shunday deyishgan ekan: Bizlar Ramazon oyini 6 oy kutamiz deyishgan ekan. Ya'ni Ramazondan keyin 5 oy ular Ramazondagi bo'lgan ibodatning shukuhi bilan, uning mag'zi bilan yurishar ekan. Qachonki qalblarida keyingi Ramazonga bo'lgan muhabbat g'olib bo'lgandan keyin, sog'inch paydo bo'lgandan keyin qarasa, Ramazonga 6 oy qolgan bo'lar ekan. Xuddi shunday biz ham Ramazondagi bo'lgan ibodatlarimiz bilan, uning shukuhi bilan doimo biz shularni his qilib yurishligimizni Alloh taolo barchamizga muyassar aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.